ислам хитап намысы. Али Иззат Бегович. Тилалыгыч доктор Абдулазиз Рахматулла. Таржим кылыгыч Элик Бек. Нәшр кылыгыч Саджия Ислам Тадхиқат Марказы. Мухаррири Саджия Ислам Тадхиқат Марказы Тахрирати. Корректор Абдулали Аблис Мухаммад Барат. Лайялыгыч А Ақхун. Ауазда Зекия Абдусаттар. ikki ming yigirma ucinchi yili birinchi nashri birinchi qadm bishi istambul birinchi musulmon xalqlarning orqidilishi ananichilar va modernistlar islomning insonni tarbiyalab bashurbli qolmasdan yana dunyoni tartibga silishga qadir ishkanlik tung tayan'an islamiy uyg'unish ideyasi har doim ikki xil kishinin to'qili uchrab kelgan

hatto islom dinining mohitini uning o'tmishdagi kunimizdagi va dunyodagi rolni yetarlik anqirib bo'lolmaslikdir manim ushu yetarsizlik islamni faqata abstrakt bir din deb oddiylash turib butunlay xato tushunilishga ilib borgan imаn bilan ilmni axloq bilan siyяsatni ideal idalg'ay bilan manfaatnig muvofiq birlashtirishda islomning maydoni butunlay o'zgach bo'lib bu aslida insonning mavjudligi va və vazifasi boridiki negizlik haqiqatlarning qayt qayt ta'kidlanishi va muayyanlashtirilishidir islom zahiri va batini dunyoning mavjudligini tan olgan holda insonning bu ikki dunyo tursidagi tegi yo'q hannin ichki yaqisini tutashtirib turg'ichi ko'riklik rolini o'tayotganligini ko'rsatib bermokda

Олар ئۆزلىرىنى ئا بىر تەبىقى قىلىۋالغاچقا ئىتىقاتلىرىدا دوگمىچە diniي زاتları سۈتىدە teolog ilahھەتçiəگە ئايلانغانلاۇر. Oلارچە بولغاندادىن ئاداقى قېتىم شنداقلا مەڭگۈگە كەلگەن بولغاشقا بۇدىن bir قتىم ۋە ئەبەدى ئەبەتكى түشەندۈۋتىligen. شقا ئەڭ يxشى ھەمى نەزنى 10ەچ ئەسر برۇن deگەن بوي تاشلا قويش кеرەك. دوگماتلارنىڭ بۇ ئايلانغان.

tarix mobaynida barcha dinlar ichida ang sob va ang mukammal bo'lgan qur'on karimning bir tangrichilik maydoni tadriji suslashturilib amaliy hayotga yeriginch din sodlari borli kaldi o'zlarni dinning homiysi va tushanchi daolgan zatlar qandaq qilib bo'lmasin dindan nihayt go'zal va kirimlik bir kasb yaratib ilishdi va qilchi vijdon azobi tortmay dinning amaliy turmushda tadbiqlanmaslii ko'z yumdi ular islom dunyosini bug'ib turgan qiyinchiliklarni yengish yo'lida har qandaq bir aktib qadam tashlash xususida o'zini namoyon qilolmidi akscha äh, islom olamida uyg'onish alomatlari koiausbu kunlarda bu vaposiz dunyoning turlik qattiq qulluhlari va rahimsiz yuzining vakili bo'lib qoldi natijada teologlar xato yerda xato kishilar bo'lib qilishdi Əmdə atılmış tərəqqiyat baravar, gəribçi, modernist və ya ki, özlərini yenə olluq qandax namla ilə atıb oğlan zətlərə kəlsək, ular putkul İslam dünyasında həqiqi apətinin namayəndələridir. Çünki ular sənjətin ən tayin köp. Şundaqla hökumət, maarif və ijtimai həyatının həm sahəsində küçlük təsirigə idi. Modernistlar islamga mulular va ananchilarg qarab turib diagnoz qo'yib va boshqalarnimi buningga ishontirib, islomiy ideologiyaga qi vakillik qiladigan barcha narsaga qarshi fronit shakllantiradigan. o'z Öz o'zlarin islahatchi dab olgan bu haqni odatda hijil boлish kerak bo'lgan narsalardan faxrlanvotanliidin tuollasiz ular koincha begzodladin bolib g'arabda ilm tahsil qilgan bo'ludi O yerdiki bayaşaq turmuş aldı da özünü pəskördü və yurdu qaytqanda özü toğulub öskən, amma arxada qalan və yoxsul şü dünyğa hərta kishini çüçütüdügən dərəcədə səskiniz toyğular bilan qayıtışqan buludu. Onlar islami tərbiyə görməyən xalq bilan mənəvi və əxlaqi irişdə bağlımğan bulğaşqa nait tızla əqəlli qayidələrini unutub qalıdı. Mahalla adət

Олар ғаріпнің күш құдратаның негізі ғаріпліклінің қандық яшшын әмәз, бәлкі қандық тірешіп, işлішіп ішкәлігіні. ғаріпнің күші моду да, кежілік да, кечілік яғи, хаясыз, яш бұғыллар да бәлкі олардың кішінің хайран қалдырдыған ішчалылықы, тоқтаусыз тірешчалылықы вәм

bizdiki g'arb paraslar өз yurtlarga ilib келген qimmati gumonliq narsalar ichida odati түрлік inqilobchil idealar programmalar islohotlar va butun masalalarni hal qilaladian otalmish qutqizg'uchi talimotlar bo'ldi ani shu islohotlarni atrofliq tahlil qiladigan bo'lsak orasida hayronhas qolg'udek darajada aqlg'isiqqusiz kaltpamliklar va palatish misollarni ko'ralaymiz bu borada madaniyat islohotchisilihdin bakarak harbiy qo'mondon bo'lgan rahbar mustafa kamol Atatürkning turkiya uchun taqdim qilgan xizmatlarini o'z hajmiga loyiq o'rinni qo'yish kerak uning islohatlaridan biri bo'lgan fas qizil bokni cheklab o'rniga shapkini yo'l qo'yishni misol keltirish mumkin halbuki ko'p o'tmayla boshdagi shapka mingdagi o'y va odat an'analarni ən ən o'zgartirishga aslo yetarlik emasligi ayan bo'ldi bir asrdan ko'proq vaqt o'tgan bolsa bo'lsiu g'arblik emas nurg'un xalqlar uchun g'arb madaniyatiga zodi qandiq moslashish tig'ich hal bo'lgani yo'q tamoman rad qilg'uluqmi yoki ehtiyotchinlik bilan tanlab tanlaaraq olg'uluqmi va yoki hech nimani ilg'imay qabul Mana bu bua berilgan javoblar o'z navbatida z qushtirdi yoki ularni tasaddi. ba'zi islohotlar bir millatning naqadar bilganligini namoyon qilib basa yana ba'zilari angcho xiyonatni o'ziga yushirgan bo'ladi yaqin tarixdiki yaponiya va turkiya o'rnaklari bu borada haqiqatdan yorqin o'rnakdir o'n to'qqizinchi asrning oxiri va yigirmanchi asrning bishida bu ichki davlatning ahvoli bir biriga o'xshashib ketaddi silishtirish qbulatdi har ishkisi uzoq tarixqa o'zgich qiyobat va shanliq o'tmishga ega impra Şikiləsə tərəqqiiyyət cəhətindən bir-birindən çox fərqsiz, innovasiya həm hürmət cəhətindən tarixdə o yeri üstün dövlətlər idi. Bir ay qısqılıb etdikdə, bu iki dövlət gələcək toxumşudan oxşar fürsətə egə idi. Keyin xarici dövlət məlum islahatları başdan keçirdi. Yaponiya tamaman yadlarcı emas, bəlkə öz ənənələrinə uyğun yaşaş üçün islahat bilan öyrüb adətni birləşdirishə tirishdi.

turiklar oddiy va faqatla yigirma sakkiz haribdan tashkil topgan bu laydliki bilan dunyo bo'yicha an mukammal va eng kang tarqalgan yiziq bo'lmish arab ilppas asosidagi turik ilppasini tashlab latin hariflariga o'tdi yapunlar bo'lsa mudernislar tashabbus qilgan latin hariflarni qubul qilishdi rad qilib o'z yiziqlarini mukammallashtirib qirq olti harip va unuga qo'shilib sakkiz yuz sakson hanzujhatdan tashkil topgan murakkab yiziqni saqlab qoldi kunimizda yaponiyada asosan savodsiz odam yo'q vaholanki harib inqilobidan buyon qirq yil o'tgan bugungi kunda turkiyada nupusning yerimidan ko'pragi savodsizdir natija manam ushu bu natijani ko'ris uchun oddiy ko'z yetib oshudi harigiz buning bilani tugan yo'q nat qisqa vaqtdan keyin faqat oddiygina aloq qural bo'lgan yizixning aslida məslə masli emasligi aydinlashdi chin sabablar

hatto dal shular birinchi bo'lib qimmat qarashlai ani e'lon qildi pursat toplar masur qilishdi va kishini chochitdian qaltipamlik bilan xalqning muqaddas zotlarini oyoq osti qilib o'rniga yolg'onni o'rnitish uchun rost hayotni vayron qilishdi mana shundaqnla turkiya va boshqa ellarda kasal millatlar o'tiriq chiqdi yoki chiqish oldida turmoqda Əslini yuqatqan və yolunu yitirib qoyğan mənəvi cəhətdən qarang dövlətlər, həqiqi quçqudret və hayajandan məhrum şəhərlərimü beyin yevropay şəhərlərinin aldığıçı judalərdəki süniyilikə qərar qaldı, bir mü təbiiilikni saxlab qala almadı. Özünü və əslini vəslin ağqıralmğan bir al qayanmışni və qaytarab güzünmək keraklikni bilənlərmidi. mustafa kamolning ba'zi islohotlari tumu fojiali ko'rinish mumkin bu islohotlar amaliyatda g'aribning islom dunyosiga bo'lgan buzisiysi va bu dunyoni qandaq remont qilmoqchi ekanligini uchoq oydin o'ttiriq qo'ymoqda bu har doim yodlashish haqiqiy masalardin va xalqning axloqiy paniy taraqqiyoti uchun japaliq tirishishdan qechish yuzakiy va oddiy narsalarga ko'ngil bo'lishda ifodalanmoqda hokimiyatni mushundoq insonlarning qo'liq topshirgan musulmon bir davlatning mustaqilligi qaysi ma'noga keludi bu mustaqillik va erkinlikdan xalq nima poyda ololadi yotlarning ideologiyalarini qubul qilgan va g'arbning yoki sharxning kim bo'lishidan qat'iy nazar siyosiy qo'llishia erishgan boshqaruvchilar soyasida bu davlatlarning hammasida yng'ich bir ishhol harikit qanot yoydirildi ichi yot palsapa yot turmush tarzi yotning yordami sarmoyisi bilan to'lgan bir tur moddiy va ma'naviy qaromliq shakllandi bu allar rasman mustaqillikka erishdi ammo haqiqiy erkinlikka erisholmadi chunki haqiqiy erkinlik hammadan avval ma'naviy erkinlikdur ang avvalo ma'naviy mustaqillik uchun kurash qilib g'olib kelmgan bir xalqning mustaqilligi bir muddatdan keyin faqata milliy marsh va bayroqdan iborat bo'lib qoldi Halbuki bu iki nəsə həqiqi müstəqillik üçün tələb yetərsizdir. Bu vəcibdən müsəlman budullar həqiqi müstəqillik kürüşnə ümumiyyətlik və yüngbaşdan başlanış kərak. Güçsüzlüknün səbəbləri. Bu iki tip ananichlər və modernistlər günümüzdəki müsəlman xalqlarının ahvalını düşünüb yetişdə açquş kişilərdir. Əməliyyətdə onlar bu ahvalın həqiqi və əxirqi səbəbcilər emasdır. ya'ni u bir qadam ilgarilab tahlil qilganda har ichki ahvoltmu tiran bir sababning ibodasi va namoyondisidir islom ideologiyasining e'tiborining tushirilishi yoki rad qilinishi islom tarixi faqata hatto ko'pincha hollarda islomning taraqqiyparvar xoslinin haqiqiy hayotda ro'yobga chiqarilish tarixi emasdir u ayni damda bu ideologiyani tushunmaslikning sal qarashning uning bilan ko'z bo'yashning suiste'mol va xiyonatchilikning mutarixidir bu nuqtadan har musulmon ulusining tarixi parloq dastis bo'lish bilan birga ayni damda ishisi yyo'g'dek batil fikr va oyanchliq mag'lubiyatlarning mə tarixidir. bizning barcha siyosiy va axloqiy g'alaba va mag'lubiyatlarimiz haqiqatda aat bizning islomni qabul qilib uni hayotga qanchalik tadbiqlishimizning aksidir xolos

Күніміз дүниясында мұсылмалар немен іш бадылайды? Суалны башқы шырай қылып сұрысақ, біз қай дәрежеді мұсылманымыз? Бұл суалларының жауаплар бір дұр. Біз әсір халдымыз. Екін үтмішті 1939-й бір мұң мұстақыл мұсылман дөләт еді. О тарықтың кейін мұ әхвал түзік өзгіріп баққан әміз. Біз ақар тіштіні

Милли дарамет Иранда 220, Түркияда 240, Малайзияда 250, Пакистанда 90, Афганистанда 85, Индонезияда 70 Америка доллары. Ақайшеді болса 3000 доллар, 1966 жылдік әхвал. Мұсылман әләнің көпчілігі де санатының милли дараметке қошқан әсісі 10-20% әтірапыт болмақта.

degan amriga muhalif olda ne'matlar osta osta bir ufhum kishilarning qulig'a to'plandi iraqda bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yili yar islohotidan burun yigirma ikki million dunum terilg'i yarning deyarlik o'n sakkiz million dunumi yoki sakson ikki prsenti chong p qolida edi ayni damda bir million to'rt yuz ming yezliqning hech qandaq yeri yo'q edi bu shundoq bir ahvoldirki ba'zilarning buni islomning zulmatli kechasi deyishi o'rinsiz emas tarabaqa bu kecha qalblarimizda oqshom qorong'isi shekildi boshildi o'tmishda bizga nim bo'lgan bo'lsa va kunimizni nim bo'lyotgan bo'lsak hammasi faqat ichimizda yuz bergan narsalarning takrori va sho'lisidir bu shuning uchunki bira qavm o'zlarinin holatini kufr va gunoh bilan o'zgartmagucha alloh ularga bergan ne'matini o'zgartiyotmaydi Аллах оларының сөзлерін аңлап тұрғы жүдір, қылмешілеріні беліп тұрғы жүдір. Әнфал Чүнкі бізлер ұсламымызны хақиқи чын тұссақ, бізні асаратки еліш, яки жақалат қалдыруш, яки бірлікімізні пачақлаш мүмкін болмайды. Оғалда, ұсламдың мұртат болып кетішіміз мүмкін болмайды. Tongcisi ohta axırqısı sına yerim aralıda yüzbəyən jimi məğlubiyyətlərimiz məzkur islamdan vəz keçkinimizdə nusrat qolduğun getişdən ibarət həqiqəti isbatlaydı. İslamın taşlanış və onundan vəz keçiş hadisəsi islam ideologiyasını basdırışdan və islamnı intilishçən və hərəkətçən turmuşsını yaraqlasdırıb şükürçən gün ösü boldu deyidəğan sekilə və passiv turmuş tərzi də düşüb qoyuşda uçuq görünüdü. Buni bizlarning Qur'onni bugungi kunlardagi tushunish uslubimizda texminiq ko'r va g'al buladi. Halbuki Qur'on islom ideologiyasi va islomni tatbiqlashdagi markazi o'zaktir. Unutmaslik kerakki, musulmon xalqlarining har bir yuksilishi, har bir hurmatli savar davri Qur'on Karimning birinchi o'riniga qo'yilishi bilan boshlangan. bu borada mo'jizaviy rivoji yuqorida tilg'aylib o'tilgan va ichki bo'g'in muddat ichida islomni kun pitishda atlantik okeandin kun chiqishda chinning ishkirsig uлashqan dastlabki chag' islаminin kengayishi birdan bir o'rnak emas faqatla ang yorqin o'rnakdur islаm tarixidagi butun ho harakatlar paralleliзнin o'xshashliqlarnin mazkur qonuniytin isbotlaydi turg'unliq va chekinish davridan burun qur'on karimnin o'rni zodi qandaq edi garchi qur'on'a agiishdan tamoman voz kechilmagan bo'lsimi qur'onnin i ojizlab irratsional qomlashmagan va mistik hurobiy narsalar bozor topgan edi qur'on karim kitob suptida qonun kuchidan qilib shai şey supitida muqaddas bo'lib qoldi qur'on karim haqida izlanish va uni shariylashda aqillanilik emas balki qilni qirq yoridigan ziyoda azvaylashlar va fikr yurgizishning o'rniga qur'onni o'qish joriy bo'ldi

bu notabiiy ahvol musulmon xalqlarda bora bara normal o'rnak suptida qubul qilinishga boshildi chunki bu vaziyat sani kundan kunga oshibyotgan va qur'on karimdan oda juda bo'l olmaydigan lekin ayni damda turmushni uning buyruqlariga binoan o'rinlashtirish qudrati yetmaydigan kishilarga xo'p kelivotadi de quron karimniңg hadidaн ortiq qirat qilnishia doir psixologiyalik izohning dalili mundаq

Müslüman aləminin gəp ilə əməl arasındakı mövcud uzaqlaşlıqın həqiqəti, bozuqçuluğu, məinhətçiliyi, ədalətsizliyi və bozsaqlığı ilə. Həşəmatlik, amma iç quruq məscid, cəmiələrlə. Goysiz və qorquncaq juğan sallarla. Riyaqı dolğan İslamiy söhlat və dini meydan bilan müşhidində, lakin dinsiz. manam shundaq negizli zitliqlar ichida qur'on karim faqatli ko'rinishdan iborat xalqa kilib qoldi ushbu ulug' kitobga bo'lgan bajonidil taslimiyat vaqtning o'tishi bilan uning joriy qildirilishi kerak bo'lgan prinsiplarni mutlaq ma'noda nazaridan soqit qilish qilmishlar bilan xaraktirlandi shundoq musulmon xalqlarning qo'lida qur'on karim turibmi chekinib ketishi va holisirishning birinchi va eng muhim sababi manam shu yerda dunyoviy qimmatga ea yana bir sabab bo'lsa an kan manoda oqartish texni to'g'rirog'i tarbiya sistemasidur asrlardan beri musuлmonlarda muntizim tarbiyalangan o'qimishliq zаtlar yo'q deyarlik aksicha xaliq nazrida paxliq ammo etirаf qilinғan iшкі guruh kishi бар едi bіре оқымышсыз іккіншісі xата оқыған

mana bu organlarning programmalarni mazmun jihatini o'z ichiga olgan va atayin olmaganlar bilan na chonqur tadqiq qilish kerak mushuna qilganda n uciq o'tirg'ich qiduki haqiqiy masla ziyolilarimizning o'z xalqiga va xalqning haqiqiy mayil va manfaatlariga to'g'ri keladigan bir yo'lni tepib chiqishni istab istamaslik emas asli masla mavjud ahvoli bilan ziyolilarimizning mashundaq bir yo'lni tepib chiqish mumkinchiligiga ega emasligidir Бұл хэм болса, оларғы тыңылған принцип вәк қымет қарашылау нәдейгісі отырғы чыққан психологиялық хаңның нәқадар қатарлық ішкерлігіні көрістуду. Күнімізді қалқыларымыздың іштаат мән болуш үшін түмірі зендерінің керек ек. Бәлкі бір қалықның оқымышлық кішілерінің виждан вә ирадысыны палаш қылдыған юғырқадай яд маарыпның мәшуд епілері етіп ашыды. Мұшы системі мөгітлі болса, чәтәл күшілері вә оларының мұсылман әлірдігі ерлік күмәштілері өз мақам мәуқейлері үшін қорқы мұсымы болуды. Мәзгүр мағарып системізі, олар қаршы бір қозғылан вә сиян чықш әтімалығы бинаан, оларының әң күшілік қолғы жылыстыр. ziyolilar bilan xalq ammis orasida shakllangan shundaqla bizning umumiy ahvolimizni aks ettirib beradigan ang mudhish ishoralardan biri bo'lmish bu qo'rqinchli han boshqa taradanmbazir tirallab bormoqda o'z uan mazuryat va g'ayriy islomiy mayetikimaribni ma tunib yotgan xalq beixtiyor holda uni rad qilmoqda va buning natijasida yiroqlashish ichki taraflama davomlashmoqda

talay musulmon mamlakatda modernistlar tarfidan ilib berilgan inqiloblar xuddi kelishi olgandea birdek tiniqi qarishi va ijtimoiy siyosiy hayotni layiklashtirish uchun ilib berildi bu ma'noda mazkur inqiloblar yaqinqi zamon yevropasida otirg'i chiqqan milliy davlat bilan chirkov orstidagi kurashni asl tatdi ammo bu inqilob g'arbda taraqqiyot va qonunning ustuvorlikqa erishganligini isbodalasa islom dunyosida sun'iy va hech qandaq ijobiy o'zgarish ilib kelmagan bir bosqichga vakillik qilmoqda layklik like va millatchilik bu allarda hech qandaq ijobiy ma'noga ega bolmayqolmay haqiqatda faqat ba'zi narsalarni yolg'onga chiqarishdan iborat bo'ldi masalan yevropa tarixida millatchilik bilan hammaga hukmronlik qilib olgan din va chirkovning tizginini tortish islom dunyosining tarixida hech nimani ibodalmaydidi ya'ni kelib bu ichki ideya millatchilik bilan layiqlashtirish tetakdidin va qurilmi jihatdan g'aribning ideyasi edi uning islom dunyosiga bo'lgan refleksiy aks etishi umumyuzlik ruiy qo'rg'oqchilikdan iborat bo'ldi u ishqisn islom dunyosig terish bilan islom dunyosi tragediyasining so'ng'i pardisi boshlangan bo'ldi oqibat e'tibori bilan bu pardini qo'sh bemanlik deb otsaq boldi xo'sh bu nima deganlik har bir kulinish idelogiya inqilobi bir to'pluqning ilg'arlari bilan kan aldii ijobiy aloqa yo'l qo'yishish yoki ichki moslashish natijasida maydonga keludi

agar bu passilihning o'zi dal kurash nishonlarini rad qilishdan iborat bo'lsa unda uni yanglas mumkin emas chunki ammo bu ahvolda mazkur nishonlarni o'zining ang mustahkam irodasi va qizg'in nisiyatiga zid deb qaraydi butun musulmon allaridai modernislar yurgizishga tirishyotgan programmalarda nisbatan yipqaroq yoki nisbatan uchqaroq holda yuqoridagi ickinch ahvolni ko'rvotmaqdamiz ular xushamad qilud ham tatit soludu otinudu ham zo'rlaydu o'zlari tashkillaydu ham o'zlari yanbashdin tuzab chiqudi ism va kishilarni almashtirib turdi lekin oxir oqibatda yanili zo'r ko'pchilik xaliq omisning beparvo muomalasi va o' icidan qarish turisha duch kelmakda umumiy mayilning vakili va bir misol sufatida tunis albahi habib buriqibani ko'rsitish bo'ldu u kiyimni yovropachkidu uyida fransuzcha so'zlaydi kunimizda tunisni faqat islom dunyosidi emas bir butun arab dunyosidan ayrib tashlab diniy o'qitishga chek qo'ydi xalqni ramzonni ro'z tutmaslikka chaqirdi go'yo ro'z tutish xizmat va ishlab chiqarishning unumini ta omil bo'lgashqa omma'a ulgi bo'lish uchun xaloyiqning oldida oilsin su ichibmi baxti Әмі о, мұслыман тұныс халқының бұндақ тәрәқи бәрбәр ұслағатлары қарда бейбәрва пұзусиязі вә бар болған қолашының мұ ентайын азлық алыда хайраны әс. Модерн әсілі бұныңдай қырғулач іш тұтмыған болса, хайран қалымыған болады дей. Мұслыман қалықла ұслам ғызыт бір нәзіне ешқанда қобыл қылмайды. Чүнкі ұслам бұ әлерді пақатлы идея, қанун вә принципла жығындыс әмес

xaliq omisnin islamiy harakat ilib borg'isi keldi ammo o'z ichidan chiqqan ziyalilarni qo'shmay ish boshlay olmaydi ajnabiylashib ketgan bu ziyoli qatlam bo'lsa o'z programmlarini zo'rmi zo'r tandi ammo bu qag'az yuziga g'ayla uchun jinini tinini va yuragini otug'idek yetarlik adam to'play olmaydi ikki tараптыng bir biriniң kuchini yo'qitish tiрishchanliq natijasida bir xil nolajliq va sukunat o'ttirg'i chiqmoqda bu allarda bu tuproqlarning ko'k kumbuz ostida yevropa va amrikalanin emas balki bu diyorlara o'zgi bir tuzum bir harakat bir parovon turmush barpo qilish mumkin chunki musulmon xalqlarning pasilii mutlaq emas balki bu yerlarda xaliq islomining ajnabiy hujumlaridan o'zni qo'g'dash usuli shuki qayerda bo'lmasin islomiy mujodilaning eng kichik uchquni ko'rilgan hamon oddiy bir musulmonning duch kelgusi kurash sabr va qiyinchiliklarda yarishganligi bo mag'lubiyat bilan oyoqlashgan birinchi dunyo urushidan keyin usmonlar turkiyasining tajovuzchi grissiyaga qarshi ozodlik kurishi liviya xalqining italiya ishoa qarshi qahramonlarcha janglari Yaqin zamonda suash qanilni korigan holdagi Angliya qarshi mujodila aljiriya ozodlik inqilobi hindunoziyani qo'g'dash pokistonda islomiy hokimiyatning haqiqiy barbasi yo'lidagi kurashlardi ko'rlish mumkin xaliq omisni harakatga keltirish lozim bo'lganda o'tkuncha ammo chin ma'noda bo'lmismi har doim islomiy uron parollar qo'llanilgan islom bor yerda beparvolikqa o'rin yo'q musulmonlar hammaga yot his tuyg'ularni harakatga keltiradigan va yetaklaydigan bir ideaga muhtojdir ammo u udul kelgan bir ideya bo'lmasligi balki mazkur chuqur hissiyotga e uyg'un ideya bo'lishi kerak shunga birdan bir munosib ideya islom ideologiyasidir musulmon ammining va mavjud aqliy va siyosiy rahbarlik qatlamidagi g'ariblashganlarning shu tabiq qarorsiz va kutish holatining qanchalik davomlanishidan qat'iy nazar biraznin o'z g'oyasidan voz kechish mumkinchilik bor deb qaramaymiz upuxt faqat birdan bir chiqish yo'li bor u bo'ls islomni o'ylaydigan va uni butun vujudida is qiligan yangi ziyolilarning yetishtirilishi va bir yerak to'plinishidir shuda bu ziyolilar qatlimi kelajakda islamiy tuzimning tug'ini lapilditib musulmon imi bilan birlikda uni vujudga chiqarish uchun harakatga o'tkiza